Onasi, nimalarda olib kelgansan? Nima qilyapsan? Qarang, hamma tabiiy giyohlarni yig'ib keldim. Bularni hammasini aralashtirib ichilsa juda ko'p kasalliklarga davo bo'lar ekan. Immunitetingizni oshiradi, keyin erkaklardagi prostatitga ham davo bo'lar ekan. Germonlarni to'g'rilab, bepushtlik kasalligiga ham davo bo'lar ekan. Qani, nima ekan bular? Jenshin, zanjabil, qora sedana, karob daraxti va boshqa turdagi hamma shifobaxsh giyohlar bor. Menda senga bundan yaxshiroq yechim bor. Qanaqa yechim ekan? Mana. Busy Herbal pastasi. 20 dan oshiq giyohlardan tashkil topgan. Sen olib kelgan barcha giyohlar mana shunda mujassam. Giyohlar 6 xil davlatdan olib kelib tayyorlanadi. 100% tabiiy mahsulot. Bu mahsulotimiz immunitetni ko'tarishga, prostatit shamollashini oldini olishga va erkaklik quvvatini oshirishga yordam beradi. Testosteronni oshirib beradi. Bu mahsulotni men o'zi 15 kundan beri ichayotgandim. Agar ta'siri bo'lsa, senga ham tavsiya qilaman deb turgandim. Mahsulotning zo'r tarafi ayollarga ham, erkaklarga ham bor ekan. Bu degani, ikkalamiz ham davolansak bo'ladi. Zo'rmi? Yo'q-e. Qayerdan sotib olsa bo'lar ekan buni? Instagram ko'rib o'tirgandim, shu mahsulotimiz chiqib qoldi. Tugmaning ustiga bosgandim, o'zlari menga alg'oyga chiqib, mahsulotimiz haqida to'liq ma'lumot berdi. Keyin men bu mahsulotimizdan zakaz qilgandim, bepul dastavkasini tashib ketishdi. Unda bizdan bugundan zakaz qilamizmi? Albatta. Siz ham quyidagi tugmaning ustiga bosib, ro'yxatda o'ting. Mutaxassislarimiz tez orada sizga alg'oyga chiqib, mahsulotimiz haqida to'liq ma'lumot beradi. Alloh taolo hammaga komil shifo bersin.